Berilgan figuradan quyidagilarni toping debdi. Uchlar soni, qirralar soni, yoqlar soni. Berilgan figura uchburchakli prizma hisoblanadi. Bundagi uchlar soni 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Uchlar soni 6 ta. Qirralar soni 1, 2, 3 bor. Ya'ni pastda ham 3 ta bor. Mana bu qirra deyiladi. 6 ta bo'ldi. Mana bu bilan yana 3 ta bilan 9 ta. Qirralar soni 9 ta. Yoqlar soni. Tepa bilan pastda 2 ta yoq bor. Atrofda uchburchakda bu. Mana bu bitta yoq, 2 ta yoq, mana bilan 3 ta yoq. 5 ta yog'i bor. 5 ta. Hozir endi buni o'zi prizmani o'zidan ham ko'rsatamiz. Mana uchburchakli prizmani o'zi bu. Uchburchakli prizmani o'zi. Uchlar soni 1 ta, 2 ta, 3 ta bor tepada. Pastda ham 1 ta, 2 ta, 3 ta bor mana. 1, 2, 3. Bu tomonda ham 1, 2, 3. 6 ta uchi bor. Qirrasi endi mana qirralar. 1 ta, 2 ta, mana bu orqadagi bilan 3 ta, tepada 1, 2, 3 ta, pastda ham 1, 2, 3 ta, jami 9 ta. Yoqlar soni mana bu yoqqa kiradi. Mana bitta yoq, 2 ta yoq, orqada bor 3 ta yoq. Uchburchakli bo'lgani uchun 3 ta yog'i bor. Yonda 3 ta yog'i. Tepada bitta yoq bor, mana. Pastda bitta yoq. Jami 5 ta yoqi bor. Mana bular yoqlar deyiladi. Demak, 5 ta yoq bor, 9 ta qirra bor, 6 ta uch bor. Uchburchakli prizmada.